Assalomu alaykum, hurmatli Uni Drivers obunachilari. Bugun Onix mashinasini olib qo'yganmiz. Bu Onix mashinamizga Pandorani 9X modelini o'rnatib beryapmiz. Ko'rishinglar mumkin. Batareykada, ya'ni akkumulyator holatini ham, undan tashqari benzin holatini ham qanchaligini shu pult orqali ko'rib tursalar bo'ladi. Undan tashqari telefonlaridan ham Bluetooth orqali 30 metr masofada mashinani ochish, yopish, zavod qilish imkoniyatini beradi. Pandoraga 3 yil kafolat beramiz. E'tiboringlarni hozir yana bir narsaga qaratishinglarni so'ragan bo'lardim. Ko'rib turibsizlar, обшивка lar yechilmaydi, oson, tez va sifatli qilib qo'yiladi. Ishimizga вечный garantiya beramiz. Kimga shunaqa xizmatimiz kerak bo'lsa, bemalol Uni Drivers kompaniyasiga murojaat qilsanglar, malakali mutaxassislarimiz sifatli qilib 3 yil kafolati bilan o'rnatib beramiz. Pultlari ham shunaqa chiroyli, нежный, ko'rishinglar mumkin. Bemalol kelsanglar, chiroyli qilib o'rnatib beramiz. E'tiboringlar uchun kattakon rahmat.